Salam aleyküm. Sadık Sadıkcan da bak adı oldu. İşlesin mi ben? İşlesin mi? Tak, sen işte siz hemen nakliyat okudu inovatör başlangıç boş kalmasın ki inovatör işlemek kurbanlar başlangıç bu için kim bu tanesine lazım ne kadar gelsiniz? Merkezi aparat kadılar boşluğu ve boşkanma boşlukları sınav sürbaklığınız adı. Sekreterlik başkanlığı bütçe başkanı başkanı Hoca Batarimov, hududi başkanlığı rivojlantirish bo'yicha boshlig'i Mo'min Fazliddin, korrupsiya nazoratidan bosh mutaxassisimiz Ismoil va strategiya rivojlantirish boshqarmasini boshlig'i Jumali Farhod. Qisqa o'zingizni tanishtirib, ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'ting va nima uchun nima rivojlanish vazirligini tanlab, shu nomzodga vakansiyaga nomzodingizni topshirdingiz. Assalomu alaykum, avvalambor hammaga. Mening ismim Sodiqjon Sodiqov. 1993-yil Namangan viloyati Chortoq tumanida tug'ilganman. Hop. O'qishim bakalavr darajasini Rossiya Federatsiyasining Qozon Federal Universitetida olganman. Geologiya yo'nalishi bo'yicha. Undan so'ng 1 yil Xitoy Geologiya fanlar universitetida Xitoy tilini o'qiganman. So'ngra bu yil Namangan Texnologiya institutini Tekstil menejment fakultetini tamomladim. Magistraturasini. Magistratura da sırf kol kulası mı, yok uç mu? Yok, magistratura uç mu okup, büyül tüketken ben. Aa, uç mu bitirdin sen? Bir adı yok, hakan karşısında bir yönelişi bu için mi anlaşmadın değilse? Bir yönelişi bu için. Harika, hazır bir kunda işliyorsunuz mu, maklas? Hazır kunda uzun okul markezim var, şu Rusya oligarhlar yok uçla tayarlayıp okul markezini mi anladın? Xorijiy tilda fanlar kesimida shu rus tilida asosan fanlar rus tilida Rossiya oligarxlariga va rus yo'nalishlari tayyorlaymiz. Vazirlikni faoliyatidan tanishmisiz? Nima uchun mash vazirlikni topshirdingiz? Ha, faoliyat bilan tanishman. Bu vazirlik strategiya masalan prezident tomonidan belgilangan. Ha, faoliyat bo'yicha tanishganman. Shu asosan vazirlikning faoliyat ilmiy loyihalar, shu yangi g'oyalar bilan ishlaganligi uchun shu vazirlikni tanladim. Sababi biz o'zimiz ham shu oxirgi qilgan ishlarimiz asosan oliygohlar bilan chet el oliygohlar bilan bo'lganligi uchun. Innovatsion infratuzilma endi shu deylik desak bo'ladi. Ilmiy maktablar, ilmiy oliygohlar, shu ilmiy g'oyalarni tashkil qilish uchun kerak bo'lgan tuzilmalar, infratuzilma deysa kerak deb tushunaman. To'plab bera olasizmi nima primer? Namangan viloyatida bormi shunaqa infratuzilma? Namangan viloyatining asosiy infratuzilma deb oladigan bo'lsak, menimcha oliygohlar hisoblansa kerak, sababi asosiy ilmiy g'oyalar hammasi innovatsion g'oyalar oliygohlardan chiqadi. So'rayman. Sizi okutur işleyotken ben de üçüncü center nasıl bir durumdaki kritik buladım. Şu mal. Yani üçüncü center yurguzarken siz doğru mu? Doğru. Şunu inovasyon bir durumda sarasıya kritik buladı mı yok mu? Kritik buladı ha. Ne demek aslan? Of. Sababi o'zimizning shu strategiyalarimiz bor, ya'ni fanlarni tezkor deylik o'quvchilar
7 yıl, 5 yıl devamında okuduğum fallarını kıskartıp şu tezkor numarada okutup yetkiz veren şu sorumluyum. Çınarlı, rahmet. Tekrar farkı yanılmada çınarsız. Çınarım. Texnopark degan tushunchani eshitganmisiz? Mana Qozonda o'qigan ekansiz. Mana u yerda uchratganmiz Texnopark degan ifrat zulmalarni. IT park eshitganman. IT parkga borganmiz. U yerda har xil nimalarni o'tkazib turardik. Qaysi IT parkga borgansiz? Hop, shu Qozonning o'zi markaziy IT parki bor va undan keyin biz 2017-yilda bitirganman. Shu yili Qozondan sal chekaroqda yangi shu innovatsion nima tashkil qilingan, innovatsion institut tashkil qilingan. Ungacha asosiy IT park Qozon markazida bo'lgan, yagona IT park bo'lgan. Bilaman, u yerda Qozonda IT park bor, siz aytayotgan u Innopolis shaharcha qurishgan, u yerda Innopolis bor, u yerda to'g'ri oliy ta'lim muassasasi ham bor, lekin u yerda asosan texnoparklar shaharchasi qurishgan, o'sha Amerikani Silikon vodiysiga o'xshatmoqchi bo'lishgan. Endi muvaffaq bo'lishadi bu narsaga hali vaqt ko'rsatadi. Mana tushunarli, rahmat. Mana hozirgi faoliyatingizdan ko'rib turibmiz. Asosan xususiy biznesda faoliyat yuritgan ekansiz-da. Davlat boshqaruv organiga o'tishdan bu maqsad nima? Agar ertaga bu davlat boshqaruv organiga o'tadigan bo'lsangiz xususiy faoliyat to'la qoli tugatishingiz kerak bo'ladi. Xabaringiz bor? Undan. Bor. Xususiy faoliyatim uje ma'lum bir yo'lga qo'yib qo'yganman, bu yerga uje boshqa yangi rahbarlarni tayyorlab qo'yganman, u mana yangi ish faoliyatimga xalaqit qilmaydi. Davlatchi uchishimdan maqsad kerakli o'zimga kerakli bilimlarni oldim. So'ng magistratura darajasini ham oldim. Mana shu davlat faoliyat davlat universitetida muassasalarda o'zimni karyeramni qurmoqchiman. Mana sizga hozirgi agar ertaga qabul qilinadigan bo'lsangiz, mana Namangan viloyatini innovatsion rivojlantirish borasida bir qanaqa o'z taklifingiz bor yoki bir rejalaringiz bor aniq bo'lsa, shu bilan o'rtoqlasha olasizmi? Eter Namangan bo'lsa, mana misol ertaga texnop infratuzilma bo'yicha mutaxassis lavozimga olinsa, mana shu ishlarni qilardim, mana shu ishlarni rejalarimda bor degan bir strategiya o'zingiz bir rejangiz bormi? Mana eng katta nima bir necha yillardan yig'ilib kelayotgan nima shu Rossiyada endi biz o'zimiz chetda misol Rossiyada bir yil Xitoyda oliy ta'limlarni ko'rganim uchun Rossiya oliy ta'lim bilan O'zbekistonda Namanganda qanday bir katta IT sohada nima markaz tashkil qilmoqchiman. Asosiy nima faoliyat. Sababi u yerdagi IT bilan bizdagi IT'ni baribir solishtiriladigan bo'lsa u yerdagi mutaxassislar oldinlar galgi hisobiga bizda ham o'sha darajaga olib chiqish maqsad qo'ygandim o'zim yancha oldim. IT park bor-ku o'zi Namanganda. Yana bitta IT park ochmoqchimisiz? Shu IT park bilan hamkorlikda Rossiya oliygohlarini birlashtirib yangi kengaytirish maqsad. IT park degan vazirlikki o'zini egasi bor. Yuqori turuvchi tashkilot bor. U IT park har bitta viloyatda IT park bor. Zaliga innovatsion boshlar texnopark. Men uni har xil. U IT park infogumga qarashli. Bo'pti, mayli, tushunarli. Subyektlarni bilmagan odam. Innovatsiya degani nima? Innovatsiya bilim va g'oyalarni mablag'larga aylantirish. Nima? Bilim va g'oyalarni ma'lum bir mablag'larga aylantirish. Misol keltira olasizmi? Misol endi qanday bu g'oyani ma'lum bir summaga sotish yoki bo'lmasam loyiha tashkil qilib shuni konkret bitta misol bersangiz, qanaqadir g'oya emasda. Xo'p, konkret bitta g'oya keltiradigan bo'lsak, deylik, 3D Max'da bitta binon loyihasini qilib sotish ham innovatsiya kiradi. Savolingiz bormi? Rahmat. Anaqa Ilhomjon, sizda ham savollaringiz bormi? Yo'q, menda savol yo'q. Tushunarli. Xo'p, rahmat. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Ilhomjon, bo'lsin. Rahmat.
Şimdi. Kim viloyatdan kirganlardan namimni boshlaymiz-da. Hozir anaqa bo'ladi suhbat. Bu qaysiniki bo'ladi? Bu hozir suhbat sizlarniki bo'ladi. Raqamli texnologiyalarni joriy qilish. Sizga. Yaxshi eshitilmayapti. Assalomu alaykum. Tak. Bu yerda yaxshi eshitildi. Yeraliyev Orizbek-da, Orizbek. Yo, bu güzel xabar. Yo'q, yo'q. Nomzodimiz hali kelmaganlar, telefon qilyapmiz, telefonlar ishlamayapti, ko'tarmayaptilar. Bo'ldi, vaqtida e'lon qilingan, telefon qilib ogohlantirganmiz, to'g'rimi? Ne, biz uygulamadan, boyadan beri telefon kıldık, bir iki madde kurtarmadılar. Bu için abi, rahmet. Rahmet, rahmet. Bu güzel oldu. Tamam, iki madde. Dengiz. Navoiy. Navoiy mi? Zokirov Sarvar. Zokirov Sarvar, Navoiy. Yetekçi ya mı Bosna? Yok, yetekçi. Assalamu alaikum. Ovozingiz eshitilyaptimi? Assalomu alaykum, eshitilyapti. Nomzod keldimi? Zokir Sarvarda. Keldi, shu yerda indirib assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, shukr. Tak, Zokir Sarvar deyapti. Nabay. Innovatsion faoliyatni raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'limiga yetakchi mutaxassisga nomzodingizni topshirgansiz. Hozir markaziy vazirlikning markaziy apparati kadrlar bo'limi boshlig'i hujumati va interesini suhbatlashadi hamda strategiya rivojlantirish boshqarmasini boshlig'i Farhod Jumayev, innovatsion faoliyatni raqamli texnologiyani joriy qilish bo'limini boshlig'i Zafar hamda korrupsiyani nazorati bo'yicha mutaxassis Ismoil suhbat qilamiz. Siz o'zingizni qisqa tanishtirib funksional oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz, nima uchun mana shu vazirlikka nom vakansiyaga nomzodingizni topshirganingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari. Zokir Sarvar Orfi o'g'liman, 1991 yil 21 oktyabrda Navoiy viloyati Karmon tumanida tug'ilganman. Ma'lumotim oliy, Toshkent axborot texnologiyalari universitetini 2012 yil 2016 yilda tamomlaganman. Informatika va axborot texnologiyalari yo'nalishi bo'yicha. Hozirgi kunda viloyat hokimligi devonxonasida birinchi toifali mutaxassis bo'lib ishlayman. Xo'p, magistraturada o'qimagansizmi? Magistratura yo'q. Yo'q, magistraturada o'qimaganman. Ingliz tili qanaqa? Ingliz tilim yo'q lekin. Savolimni oxirigacha javob bersangiz-da, aynan nimaga mana shu vakansiyani tanlab topshirganingiz to'g'risida. Ba'zi faoliyatini ham tanishmisiz? Innovatsiya rivojlanish vazirligi nima bilan shug'ullanadi? Strategiyamiz prezident tomonidan nima belgilangan oxirgi 5 yilga? Innovatsion rivojlanish vazirligiga topshirishimdan maqsad bu vakansiyada o'zimga o'zimni soham bo'yicha, ya'ni axborot texnologiyalari sohasida ish faoliyatimni olib borish uchun vakant lavozim bo'lgani uchun topshirganman. Innovatsion rivojlanish vazirligi faoliyati bu xabardorman. Uh,
faoliyat innovatsion rivojlanish vazirligining faoliyatini aytadigan bo'lsam, butun ya'ni barcha sohaga, demak, innovatsion davlat rivoji uchun ham innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil etilgan, ya'ni bu yangilik tovar xizmatlar uchun bu yangiliklar yaratish, shirinlarni yaratish, raqam texnologiyalarini sohalarda raqamli texnologiyalarni joriy etish. Demak, faoliyatni ham tanishmagansa, o'zi vazirlik saytiga kirib, vazirlik saytlariga kirib, rasmiy veb saytiga kirib tanishmadingizmi? Rasmiy veb saytiga kirib tanishib chiqqanman. Xo'p, innovatsiya deganda nima deb tushunasiz? Innovatsiya bu yangilanish deb bo'ladigan bo'lsak, bu bozorga talab etiladigan mahsulot, tovar va xizmatlarni yangi mahsulot, tovar, xizmat mahsulotlarini yangi turlarini tashkil etish. O'zbekiston raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi bo'yicha tanishmisiz? Xabaringiz bormi? Xabarim bor. O'sha doirasi nima narsalar bajarilishi o'z maqsad qilib olingan? Maqsad qilib olingan bu raqamli texnologiyalar o'tish, sohalarda sohalarni raqamlashtirish, asosan shu sun'iy texnologiyalar bo'yicha sun'iy intellekt tartibga soluvchi respublikamizda qabul qilingan qaror, farmon yoki hukumat qarorlari bo'yicha xabaringiz bormi? Qaysi birlarni bilasiz? Sun'iy intellekt bo'yicha Mayli, rahmat suhbat uchun. Suhbat natijasini e'lon qilamiz. Rahmat. Jizzax kirmadi, kelmadi deyishdi odamlar. Jizzax ham kelmadi. Yo'q. Sirdaryo ham bilan. Yo'q, Sirdaryo ham. Sirdaryo shundan chaqiramiz. Yetakchi. Siz o'zingiz innovatsiya faoliyatini raqamli texnologiyani joriy qilish bo'limiga bosh mutaxassis lavozimiga vakansiyaga nomzodingiz topshirgansiz. Siz bilan suhbat komissiya a'zolari o'tkazdi. Markaziy apparat kadrlar bo'limi boshlig'i Hajmatovning Yunzira, strategiya boshqarmasi Jumay Farhod, ana shu bo'limni innovatsiya faoliyatini raqamli texnologiya joriy qilish bo'limini boshlig'i Zafar, korrupsiya kurash nazorati bo'yicha bosh mutaxassis Ismoil i texnoparklarni rivojlantirish bo'yicha boshqarmani boshlig'i Karimov Xo'jayevlar. Siz o'zingizni tanishtirib, ish faoliyat oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz i aynan nimaga innovatsiya rivojlanish vazirligiga topshirganingizni gapirib o'tsangiz. Vazirlikni faoliyat bilan tanishmisiz, tanish bo'lsangiz qaysi yo'nalmada ketilyapti, raqamli iqtisodiyot bo'yicha nima ishlar qilinyapti? Hozirgi oxirgi ishlayotgan joyim Malakasi oshirish markazida ishlayapman. Men uslubchi lavozimda.
özüm magistraturadan okuyaman. Nechinchi bosqichda o'qiyapsiz? Sirtqi o'qiyapsizmi yoki ochiq o'qiyapsiz? Qaysi yo'nalish? Computer engineering. Analitik sivilsan loyiha qarash. Hop, eshitamiz. Funksional vazifalar shtatini markazi anaqasi ishlayotgan ekansiz. Bu yerda hozirda o'quv jarayonini tashkillashtirish mashg'ulotlari, dars jadvallari bo'yicha. Qatroq faqat gapiring. Ders adolarını tuzanan, jurnallarını yutuş boyunca, ders adolarını tashkil kılış boyunca şoğullanamadı hazır, ahir iş sayında. Bu tahta uygun çizgi, üniversite hoşçadan hoşçadan mı bu? Ha, şoğun. Toşkin'de yok. Tato üniversite. Ha, tato üniversite. Tato da. Tato huzur. Pedagog kadrlarını kadar değerleştiriyorsun. Ha, şoğun. Bu okul yarayınlarla şoğullanalım mı? Tinglovchilar boradi shularni o'qitish bo'yicha bu qo'shimcha darsliklarda to'g'rimi? Bakalavrlarni va magistrlarni. Yo'q, yo'q, o'qituvchilarni. Respublika bo'yicha informatika fani bo'yicha o'qituvchilarni o'qitishdi. Bu innovatsiya to'g'risi nima tushunasiz? Innovatsiya? Innovatsiya nima? Yangilik ixtiro degani. Bu bozor talabidan kelib chiqqan holda mana shu mahsulot jarayonlarini öz şu an hizmet veriyen, yaratılan yengelik. Şuna. Bu insan bir... Misal kılıp yapıp konuşuyoruz. Bu yüzden şu an boyunca. Bu yüzden şu an boyunca. Bunu plastik atılar mısa aldığınızı mı oylardım da aldım. Nazlı koma plastik atılar çıktı. Avtobuslarda tolu atılızı mı kılınırken payda plastik atılardan şunday tek kezip çıladı. O şu narsanı oylardım da şunday kılsa. Şu inovasiya bo'ladi debdi. Endi hozir Toshkentda yo'lga qo'yilgan ekan. Bizani Xorazm viloyatida endi yo'lga qo'yildi. Shu narsalarni inovatsiya deb tushunaman. NFC'ni bilmasmi? NFC'ni bilmasmi? NFC'ni bilardim da endi faqat shu plastik karta misolida baqavar paytimda bir o'ylaganimda. Yo NFC bo'yicha keyin telefon orqali chiqqanda shuni bildim-da. Universitetda bu narsa haqida. Bizanki faqat pedagogik soha bo'lganda. O'zi ko'rib turibdi, anaqada ishi yurituvchi bo'lib ishlagan ekansiz-ku. Rektor kim edi o'sha? Abdulla Toha. Ingliz tili qanaqa? Ingliz tili tushuncham bor, rus tiliga qaraganda yaxshi. Teknik derecede bilemem. Bakalım Uzbekistan 2030 stratejisinden haber tutar. Ne maksatta şu vakansiyayı topşabiliriz? Vazirin benim faaliyetine mi uygulayan çıkan yansınız? Şu inanış boyunca, şunca es yok. İnovasyon, özünüz sahaya yakın bu geldi gözünün şu sahada işlet görmez şeyden şunu topşabiliriz. İnovasyonlar sonra geliyor. Endişe tabii özenle informasyon teknolojiye bu işe. Bu kanıtı inovasyonu var. Blasas başlıyor. Bu iş çok güzel. Sahada hazır işe yaratılıyor. Ne var ki bu işe? Yok, ben etosu. Uzun zaman sahada inovasyonu kısıtlanan olsun. Qanaqa innovatsiyani bilasiz o'zi imo hisoblaydi. Ayni rahbar suhbat uchun suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Keyingi nomzodlarni chaqiramiz. Qanaqa innovatsiyani bilasiz hisoblaydi. Qani deringchi. Yo, qanaqa innovatsiya?
vakansiyaga nomzodingizni topshiribsiz. Markaziy apparat. Da. Komissiya a'zolarini suhbatlashmoqda. Kadrlar bo'limi boshqarmasi, strategiya rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Jumayev Farhod, innovatsiya holatini raqamli texnologiya joriy qilish bo'limi boshlig'i Zafar. Ajarata bo'yicha bosh mutaxassis Ismoil va sahna parklarini rivojlantirish bo'yicha boshqarma boshlig'i Karimov. Hujjatlar o'tkazadi. Qisqa o'zingizni tanishtirib, faoliyatingiz, oxirgi ish faoliyatingiz bo'yicha funksional vazifangizni gapirib o'tib, nima uchun shu vakansiya e'lon bo'lganini topshirdingiz? Innovatsiya va rivojlanish vazirligidan tanishmisiz, faoliyat bilan tanish bo'lsangiz, gapirib bo'lsa shu narsani. Men Ruzif Yo'lchi Zerdillayevich, 1985-yilda Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida tug'ilganman. 2015-yilda Toshkent axborot texnologiyalar universitetini tugatganman. 2017-yilda O'zbekiston Milliy universitetini jurnalistika fakulteti magistratura yo'nalishini tugatganman. Hozirgi kunda O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti huzuridagi tarmoq markazi qayta tayyorlash ta'lim dasturlari va ilg'or tajribani joriy etish bo'limi boshlig'i. Va innovatsion vazirlikka topshirishimdan maqsad o'sha mamlakatimizda keyingi yillarda o'sha innovatsion faoliyat olib borayotgan sohalar, o'sha prezidentimizda innovatsion vazirlik tashkil etish to'g'risidagi qaror, nimalarni doimiza o'sha malaka oshirish tizimida ham innovatsion ta'lim texnologiyalari degan modul fan qo'yganmiz. Shu innovatsion vazirlik faoliyatidan doimiy xabardormiz. Shu sohaga qiziqishim bo'lganligi, innovatsion o'sha raqamli texnologiyalar ta'limda, boshqa sohalarda qo'llash bo'yicha o'sha o'zimni takliflarim, fikrlarim bo'lganligi uchun vakansiyalar lavozimni agar sohaga qidirganim shu vakant borligi uchun topshirganim. Xo'p, innovatsiya bo'yicha nimalarni bilasiz? Qancha bo'lsa? Innovatsiya degani yangilik, yangilik yaratish degan ma'noni bildiradi. Umumiy tilda tushuntiradigan bo'lsa, yangilik. Misol uchun mana O'zbekistonda ClickUz, YandexUz, keyin boshqa tizimlar o'sha innovatsion texnologiya, axborot texnologiyalarini qo'llagan holda innovatsion tarzda yaratilgan, ya'ni yangilik kiritilganda O'zbekistonda o'sha naqat joriy qilingan tizimlar, o'sha yo'lda yo'l xizmati yoki bo'lmasa pul to'lov bank xizmati innovatsion shaklda yaratilgan tizimlardan bittasi. Hamma yangiliklar innovatsiya bo'ladimi? Axborot texnologiyalarini qo'llagan holda, raqamli texnologiyalar o'shalar qo'llagan holda yangilik yaratilsa, misol uchun oldin qilingan, misol uchun ishni, misol uchun oddiy qog'ozda qilinadigan ishni raqamlashtirish yoki bo'lmasa unga yangilik, nimadir innovatsiya qo'shish orqali yangi boshqatdan yaratish innovatsiya bo'ladi. Zamonaviy mana qaraydi, oddiy qo'l soatini oladigan bo'lsak, skrinlari, keyin oldini to'liq smartwatch bo'lib ketgan, skringa javobdi, u tsifrovi mod. Innovatsiya bo'ladi. Yangilanish albatta bo'ladi, innovatsiya qilingan raqamli texnologiya, axborot texnologiyadan foydalanib innovatsiya qo'llaniladi. O'zingizning hozirgi faoliyat yuritayotgan ish joyingizda umuman raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha qanaqadir ishlar qilinganmi? Raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha biz o'sha kitob, elektron kitob darsliklarini raqamli, ya'ni elektron ko'rinishga keltirib, o'sha institutimizda elektron katalog yaratganmiz. San'at va madaniyat o'sha Karmat, Armat dasturlari, keyin o'shalardan foydalanib elektron tizimlarni joylashtiramiz. Doim joylashtirib boramiz. Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi qabul qilingan. Shu bo'yicha qanaqa o'shaning asosiy maqsadi nima? Raqamli 2030 strategiyasidan maqsad o'sha mamlakatimizda o'sha butun sohani, umuman raqamli iqtisodiyot, umuman iqtisodiyot, ta'lim, qishloq xo'jaligi barcha sohalarini raqamli tizimga, ya'ni axborot texnologiyalaridan foydalanib raqamli tizimga o'tkazish. Ya'ni oddiy mayda to'lovlar, umuman umumiy tizimni raqamlashtirish, to'g'ri chekka qishloq viloyatlardagi chekka qishloqlargacha o'sha raqamlashtirish barcha sohalarda, ya'ni oddiygina boyna aytib o'tgan kutubxonani elektron kitobni elektron shakl yuritib raqamlashtirish, misol uchun qishloq xo'jaligida foydalaniladigan texnologiyalar, misol uchun o'shalarda soni yoki umumiy tizim, nechta ma'lumot, nechta ishchi bor, hammasi raqamli. Fermerlar soni nechta, qishloq xo'jaligini oladigan bo'lsak, yo bo'lmasa sog'liqni saqlashda vrachlar soni nechta, hammasi o'sha tizimga bog'lanib bitta raqamli tizim yaratilsa, sohalar bo'yicha raqamli texnologiyalar qo'llaniladi. Maqsad 2030 yilgacha hamma tizimni raqamli o'sha texnologiyada foydalanib olib borish o'sha strategiyaning asosiy maqsadlaridan biri. O'zbekistonning innovatsiya rivojlantirish strategiyasi qabul qilinganda raqamli iqtisodiyotga taalluqli yo'nalishlar qaysi birlar?
Raqamli iqtisodiyotga birinchi o'rinda o'sha nima bank sohasi, iqtisod sohasi, keyin ta'lim sohasi, oliy ta'lim, o'rta maxsus xalq ta'limi, keyin sud huquq tizimi, ya'ni ichki ishlar, prokuratura, adliya, keyin sog'liqni saqlash tizimi, sog'liqni saqlash tizimini ham raqamlashtirish belgilangan. Keyin strategiyani o'qiganmisiz? Strategiyani to'lig'icha o'qib chiqmaganman. Hozir boshqa strategiyani yo'qotib qo'yibsiz. Yo, endi ularda ham raqamli ehtiyojlar bor. Sizga boshqa narsa so'rayman, siz menga boshqa narsa so'rayapsiz. Ammo so'rayapsiz. Texnologiyani joriy qilish bo'yicha respublikada qancha amaliyot hujjatlar qabul qilingan? Xabaringiz bormi bularda? Sun'iy intellekt bo'yicha innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan o'sha sun'iy intellekt tashkil etish bo'yicha o'sha saytda qo'yilgan ma'lumotlar o'qib olaman. Endi respublika bo'yicha nechta tashkilotlarligi bo'yicha lekin to'liq xabardormas. Bizlar saytdan o'qib borasiz. Ha, innovatsion. Men innovation.uz. Qancha bizni mana qanaqa raqamlashtirilgan yo'nalishlarni anaqalarni bilasiz? Imini vazirlik miqyosi. Vazirlik miqyosida endi raqamlashtirilgan ko'rib boraman deganingizga davomandi. Saytda hamma narsa bor. Qaysilarni bilasiz? Endi hozir o'sha texnoparklar yaratilyapti, o'sha innovatsion texnoparklar. Keyin bu yo'q aytganda sun'iy intellekt bo'yicha qanaqadir nimalar endi to'liq sonlar bo'yicha boshqa narsa emas. Men aytmoqchiman, misol uchun bizda PhD mininer deysan. Yo'lga qo'yilgan. PhD'ga kirib, ko'rib o'zini akkaunti bor. Topshiradigani bor, stajirovkasi bor. Mana anaqalarni davlat dasturlari doirasida fundamental amaliy loyihalarni moliyalashtiramiz. Buni mana onlayn topshirishga erishildi misol uchun. Bir qancha misol uchun Hirs indeksi bo'yicha bor, Scopus jurnalida anaqalari bor. Hammasini biz misol uchun bo'lim va mutasaddilar bilan shu yo'nalishlar raqamlashtirilganda hammasi oldin to'g'ri qog'ozli variantda. O'shanda sayt ko'rganligingiz uchun men sizga savol berdim, qanaqa raqamlashtirilgan sistemalar bo'lasiz? Faqat bosh sahifani ko'ribsiz-da, ichiga yo'q, yo'q, yo'q. Faqat bosh sahifadan chiqadi bu anaqalari sizga. Yo'q, endi umumiy ma'lumotlarni to'g'ri ko'rganman, to'g'ri. Bo'lmasin. Yo'q, savol. Savol savolingiz bormi? Ha, rahmat suhbat uchun. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Rahmat. Keyin nomzodni chaqirasiz. Siz innovatsion faoliyatda raqamli texnologiya joriy etish bo'limiga bosh mutaxassis lavozimiga vakansiyaga topshirish sinovi o'tkazildi. Markaziy apparat komissiyasi suhbat o'tkazdi. Kadrlar bo'limi boshlig'i Matvenzera, innovatsion faoliyatda raqamli texnologiya joriy etish bo'limi boshlig'i Zafar Mubashov, Jumayev Farhod strategiya rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i, texnoparklar rivojlantirish boshqarma boshlig'i Karimov Hojibov va korrupsiya nazorati bo'yicha bosh mutaxassis Ismoil suhbat qilamiz. O'zingizni tanishtirib, qisqa ma'lumot, ish faoliyatingiz to'g'risida, oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'tib, aynan nima uchun shu vakansiyani innovatsiya rivojlanish vazirligini tanlab tushirganingizni ham gapirib o'tsangiz, marhamat. Men Sulaymon Devotov Qodirovich, Toshkent shahrida 1985-yilda tug'ilganman. Hozirgi kunda Avtomobil yo'llar qo'mitasini ma'muriy binoda qodirovich direksiyasi ishlayman oxirgi 5 yil bo'yicha. Asosiy vazifam o'sha ma'muriy binoda qodirovich direksiyasi axborot texnologiyalarini rivojlantirish bo'limi boshlig'iman va o'sha asosda 1995-yilgi qarorga asosan bizlar qo'mitani markaziy apparatga bo'ysunuvchi to'g'ri ish faoliyatga olib boruvchi tashkilotimiz rivojlantirish bo'yicha oxirgi paytgacha shu 18-yilda kirganim axborot xavfsizligi bo'yicha ish olib borgan, undan keyin 2021-yilda buni boshlovchi ishlab o'tyapman.
hozir bo'lim boshlig'i bo'lib ishlab turib, bosh mutaxassis topshiryapman. Sababi, misol uchun o'zim qanaqasini aytmoqchi sababim, chunki men o'zim o'zim uchun va yangilik qilmoqchiman. Misol uchun bir sohada masalan ko'rib o'rgan bo'lsangiz, obyektivkamda ora taxminan 5 yilda o'zgarishim bor, chunki men bir uni oldin Toshkent yo'llar xo'jaligidan olib Toshkent viloyatini statistika boshqarmasida ishlaganman. Bu yerda AKT yo'nalish va ishlar yo'nalish bo'yicha komissiya yo'nalishida ishlaganman. Chunki bitta sohada qolish maqsadim, masalan, axborotlash o'zim yo'nalishim bo'yicha ishlayman. Lekin boshqa yo'nalish, boshqa tashkil strukturada ishlab olaman. Innovatsiya rivojlanish vazirligini nima tanladingiz? Yo'nalishimiz faoliyatimdan. Yo'q, faoliyatimni menga qiziqarli bo'lgan taraf yangilik. Innovatsiya demoqchiman, yangilik, yangi vazifa tashkil etilgan vazirlik. Yildan 2017 yil tashkil etilgan. O'shanda yangilik o'sha va o'zim uchun bilmoqchi. Nima faoliyatdan shug'ullanadi shu vazirlik? Faoliyatim bilaman. Qisman endi uncha shug'ullanmas. Masalan, yangilik va davlat strategiyasi ishlab chiqarishda innovatsion yo'nalishlar bo'yicha strategiya ishlab chiqarish bo'yicha ham hozirgi kunda o'sha davlatlar aro o'zlarini xalq manfaatlari uchun ya'ni faoliyatini va xalq erkinligi uchun innovatsion yo'llar bo'yicha loyihalar va tashabbuslarni inson asosini qadr-qimmat misol uchun yengil sharoit ortib bo'lishi bo'yicha ish qilib boradi. Misol uchun mana o'zim fikrim bu bo'yicha asos. Misol uchun oddiy misol oddiy kunda hozir nima kerakligini misol uchun aytgan bo'lsam, oddiy misol bolani tug'ilishdan to'g'ri o'lguncha insonni har bir yo'nalishi bo'yicha masalan maktab joylashtirish, bog'cha joylashtirish bo'lib, innovatsiya yo'nalishi qilib har bitta vazirlik topshirib yurilganda, masalan maktab ishlari vazirligida tashkil etish bo'yicha raqamlashtirish misolida farzandlarni joylashtirish bo'yicha yagona tashkil beriladi. O'sha har bir yangi ixtiro qilish uchun ixtiromiz bo'lsa yangiliklar yo'nalishlar bo'yicha va bosh narsalarni qilib ketdim. O'zida boshlaysiz. Sun'iy intellekt. Agarimdan tushmas. Sun'iy intellekt misol uchun har bir inson aqli darajasida hisoblashga qiynalishgan va o'shani sun'iy intellekt orqali kelajakka ko'rib hisob hozirdan yig'ilgan ma'lumot olib kelajakda kerak bo'lish miqdorida ishlatilgan ma'lumot hisoblanadi. Misol uchun oddiy misol 2023 chiqish talabi masalan hozir 2022 yilda Toshkent shahri o'zida 25 mingta misol farzand tug'ildi. 3 yoshgacha qancha bo'ladi? Buni sababini inson o'zi hisoblab ketishga vaqt ketadi. Sun'iy intellekt orqali hisoblaganda misol uchun masalan Zakston onlayn ma'lumot bazasi bor. O'shanda har bir farzand turadi. Misol uchun har bir region bo'yicha Toshkent shahrida kod yozilgan 1726 bo'lsa, u tumanlar ko'chalari bo'yicha hisoblanganda tushunarli. O'sha sun'iy intellekt chiqqan jadal javob qilish bo'yicha, ya'ni ularni tartibga solish bo'yicha bir qancha normativ hujjatlar qabul qilingan. Xabaringiz bormi ularda? To'g'ri sensan xabarim yo'q. Navangan 5 tomonidan. Yo'q, yo'q, nam. Bu Navangan qo'yla va to'g'ri ma'lumot. Ingliz tilida ham. Ingliz tilini to'g'risida lug'at asosida. Ну, tushunaman. Rus tili. Rus tili normal. O'zbekcha ishxonangizni tarjimalash bo'yicha nima xabarim bor. Korrupsiya ishlab chiqarish bo'yicha qarorga asosan bu saytimizda misol uchun saytni ko'rsatilganmiz. Avtomobillar qo'mitasi saytida olib boriladi. Ishonch telefoni yozilgan. Har bir o'sha shaffof yo'l degan platforma o'sha tushguncha bo'ladi. Asosiy rejimda. Har bir murojaat bo'yicha korrupsiya yo'nalishi bo'yicha murojaat bo'lsa, avtomobillar nomeri raqs qilinadi. Yozilgan 1166 adashmasam. O'zimizni o'sha ichki nomerimizni. Shaharlar tuzilmaydi. Ichki nazorat tizimida korrupsiya bo'lim bor. U bo'yicha tanishmaganman, to'g'risi aytaman.
Ya fırsatın bize mesela mazmet olan bize memur binada falan direksen de bu karşı karşı bunun hala açılmıyor. Merkez yapar etti. Açılmıyor. Ya, merkez yapar etti. Aktan yollar komitesi. Ya aktan yollar komitesi ozu. Ben işlikyanı memur binada falan sunmaz bu şey için. Ben büyük asosu sizin teşkilatına kulübü başıyla komiteyi. Şirzade, ne vakit faaliyetler hakkında bize tam olarak cevaplamış bölümü gel, boş mutlaka merkezi aparat komisyonu nasıl bağlı kadınlar bölümü boş mutlaka ne vakit faaliyetler hakkında bize tam olarak cevaplamış bölümü boş Zafar. Strategiya rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Jumayev Farhod, departamentimiz bo'yicha boshqarma boshlig'i Karimov Jekbar i korrupsiyani nazorati bo'yicha bosh mutaxassis Ismoil Sumar. Nafsi o'zingiz tanishtirib, qisqa ma'lumot bering, oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida, funksiyalar, vazifalar to'g'risida i nima uchun ana rivojlanish vazirligini tanlab topshirdingiz, nomzodingiz vazirlikning faoliyati bilan tanish bo'lsangiz, shuni gapirib o'tsangiz, rahmat. Men Zulay Sherzod, 87 yilda tug'ilganman. Men yuqorida bakalavr magistr Toshkent xalqaro tibbiyot universitetida tugatganman. Undan keyin filialga yo'llanma asosida ishga jo'natilganmiz. Davlat grantida o'qiganim uchun undan keyin ilmiy faoliyat bilan shug'ullanish uchun Toshkentga keldim. 2018 yilda 1.5 yil ilmiy xodim sifatida ilmiy innovatsion markazda ishladim. Undan so'ng PhD student talaba bo'lib, ya'ni tayanch doktoranturaga kirdim hamda 9-sentyabr kuni PhD dissertatsiyamni yo'qladim. Yo'nalishim 05-01-11 raqamli texnologiyalar va sun'iy intellekt ixtisosligi bo'yicha o'sha yangi ixtisoslik birinchi PhD bo'ldi. Nechta odam bor? Bizda yo'nalishga olinmagandi. Ixtisosligim bitta o'zi oldingiz, birinchi o'zi. Hozir birinchi men, keyin narigi sherigim birga tashlab qoldi. Ikkita kishi ishlab. Ketma-ket tashlab qoldi. Innovatsiya degani nima tushunasiz? Agar innovatsion faoliyat to'g'risida qonun bo'yicha ta'rifini oladigan bo'lsak, innovatsiya bu fuqarolik munosabatlariga joriy etilgan yoki shaxsiy ehtiyojlar uchun foydalanilayotgan ilmiy ishlanma hisoblanadi. Bu albatta iqtisodiy, ijtimoiy katta samara keltirishni ta'minlash kerak bo'ladi ushbu ishlanma. Yoki oddiy qilib aytadigan bo'lsak, biror bir ilmiy yangilik natijasi bo'lishi mumkin yoki qanaqadir ilmiy konstruktorlik asosida yaratilgan ishlanmani biror bir iqtisod sohasiga yoki hayotga tatbiq qilganda bu iqtisodiy samara berish kerak. Qandaydir foydani olishni ko'paytirish mumkin yoki ekologiya tarafdan qanaqadir atrof muhit himoyasida yordam berish shunga o'xshagan umumiy olganda jamiyatga har tomonlama foyda keltirish kerak. Bitta innovatsiyada yana bitta muhim tarafi bor. Attritsiyadagi rezultat ham, avatsiyadagi rezultat ham rezultatdir. Har xil mana sohiz kriptografiya bilan kripto analiz ekan. Bu kriptovalyutaga taalluqlimi? Albatta, bu kriptovalyutalar yoki blockchain texnologiyasi mana raqam texnologiyalarining eng zamonaviy yo'nalishlari bilan bir blockchain texnologiyalarining eng asosida turadigan matematika shu kriptografiya, kriptoanaliz algoritmlari iborat qilan. Albatta, kriptografiya ham blockchain texnologiyasi. Blockchain demak, bu axborotlarni, masalan, axborotlarni umumiyligini saqlash bir qancha manbalarga taqsimlab tashlangan bo'ladi va alohida hisoblanadi yoki biron bir joyda markazlashgan joyda informatsiya turib u xohlagancha o'zgartirish imkoniyati bo'lmaydi. Masalan, bu narsa har xil manbalarda
saqlanadi. Bu zanjir ham o'zi alohida informatsiya sifatida saqlanadi. Bu xavfsizlikni, axborot xavfsizligi butunligini ta'minlashga katta xizmat qiladi. Ha, bu ham ochiqlikni ta'minlaydi. O'zbekistonda qaysi yo'nalishda shunaqa blokchain anaqalar joriy? Blokchain texnologiyalari hozir endi joriy qilinish aniq bo'lmagan qaysi yo'nalishlarda, lekin joriy qilish mumkin bo'lgan yo'nalishlar ko'p. Kadastr qilish. Kadastrni shuni eshitganmi? Kadastr yo'nalishi bo'yicha blokchain texnologiyalardan foydalanib, o'sha axborotlar shu usulda saqlash usulini yaqinda ko'rishdi. Shu haqda eshitgan. Qancha kadastr uje elektronniy bo'ldi. Shunaqa endi FHM yo'nalishida ya'ni axborotlarni shunaqa blokchain texnologiyasi asosida hudiyot bazasidagi informatsiyani shu texnologiya bilan yangilash haqida ham o'qigan. Ingliz tilida qanaqa darajada? Ingliz tilida advanced aralig'i alohida tayyorlanib, mana mana shu sertifikatlarmasini KAIS-da suhbat asosida ketgan. Ingliz tili speaking bo'yicha suhbat bo'lgan, shu dasturlash bo'yicha. Keyin bizni o'sha KAIS-ga jo'natishdi. Dejonda o'zida o'rganganmiz. O'sha yerda o'sha kurslarni o'qib tugatganmiz. 2016-yil o'sha kollaboratsiya dasturi bo'yicha ketganmiz. O'rganganmiz. Qolgan narigi sertifikatlar ham shunaqa bir semestr o'sha o'qiganmiz. 4 oy bo'lgan. O'rgan ana sertifikat mana IBM xalqaro sertifikati. Uning telefon bo'yicha shuning ichida 6 kurs o'qiganman. Vazirlikda sun'iy intellekt sohasida qanaqa ishlar amalga oshirilmoqda, bilasiz? Men o'zim o'sha hozir yangi tashkil qilingan, yangi tashkil qilingan raqam texnologiyalari va sun'iy intellekt rivojlantirishni tadqiqot institutida mana deyarli 4.5 yil davom ishladim. O'sha sohadan to'g'ridan-to'g'ri bilamanki, innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan loyihalarga tanlov e'lon qilinadi va bizda institutlardan shu tanlovga bir qancha loyihalar topshirilgan. Keyin ba'zilari o'tkazilgan, moliyalashtirilgan, mana o'sha loyihalarni ham men xodim ishlagan. Demak, biz bilganimiz mana ilmiy loyihalarni moliyalashtiriladi, ya'ni fundamental amaliy innovatsion loyihalar va startaplar uchun tanlovlar e'lon qilinadi. Bu startaplar ham sun'iy intellekt texnologiyalarini rivojlantirishga qaratilgan startaplar loyihalarini qatnashish mumkin. Endi ishga qabul qilinadigan bo'lsangiz, bu loyihalardan chiqib ketish kerak. Albatta, albatta. Men hozir bitta loyihada borman. Hozir bitta loyihada borman. Undan ham shunday. Vazirlik bergan taraf. Ha, shu vazirlik e'lon qilgan innovatsion loyiha. Undan qaysi loyiha? Ha, shu vazirlik DIAS tizimi. DIAS. Ilmiy tahliliy axborot tizimi. A, tak, ofitsiantdan qatta ishlaysiz hozir? Hozir mana PhD bu yil tugash kerak. Ofitsiant doktoranturada. Doktoranturada, ya'ni dekabrda oxiri tugash kerak. Endi dasturchilik qilmoqchi ekanman. Doktorantdan chiqqan. Hozir buyruq chiqmagan hali. Nimadan? Nima diplom bo'lib tayyor. Diplomni cho'q ertadan keyin diplomni tantanali beramiz deb direktor pechat turmay turibdi. Shu topshirsa diplomni keyin yerdan buyruq chiqarib ofitsiantni bo'shaymiz. Mayli, xo'p, savollar bor? Hay, rahmat, Shahzodbek, suhbat uchun. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Xo'p, rahmat sizga. Tak, Sirdaryodan kiragan kronimani yozyapti. Kronimani Nazarov Nurbek. Boshqarma boshlig'i ham yozyapti. Menga hozir perepiskani tashlabdi. İştirak et olmayman. Bu yetakçı mutahasisinden başka hiç kim kırmadım. Bu yetakçı başka tane yazdım. Başka tane kayıt eylem kılansı. Vallahi.